Dada, Sibir o'ynaydigan joymi? Ha, istirohat bog'i, yur. Sen? G'afur magazinda qarz ko'payib ketdi, o'chiraylik. Bir daftar muhridan. Ey, Muhriddinjonga osilma. Просто nomi yozilgan, hamma narsa noningga olingan. Ko'zim ko'rib olgan ekan sanga narsa. Olib ket, bir hafta tekinga ishlab berar. Ha, bu naxot ham sotolmaydi. Ko'rding, magazinchiga ham kerak emassan sen. Zo'r ekan dada kiyimlar, rahmat. O, Muhriddinjon yarashibdi bolam. Ammo bitta narsani bilib qo'ying. Men bolalarimni hech qachon ajratmayman. Ukangizga ham zo'ridan olganman. Bo'ldimi, chiqay? Dada, qopu bu. E, jon degan shuni ham bozordan pulga sotib oldim. E, aldayapsiz, uni ko'chaning boshida suv to'saydigan ariqdan shunday sug'urib olib kelib qarab turgandim. Hech yoqmagan bo'lsa, qo'shni bolasiga beraman, duo qilib kiyadi. Bo'pti, kiyaveraman.